Почка kerak bo'lsa, украинский til почка sini beradi. Man degan o'sha ana shunaqa jo'raysan, chetga o'tiradi u parcha, esingizdan chiqmasin. O'sha gap, 100 ta qalin jonu jigar deb yurgan jo'rangiz bir bo'lib, bitta aka yoki bitta uka bo'lolmaydi. Shuning uchun akasi borlar akasini qadriga yetsin, ukasi borlar ukasini qadriga yetsin. Hamma payt esdan chiqmasin, orqangizga ukangiz kelib o'tiradi. Sizni boshqa nimaki bo'lgan vaqtida akangiz, ukangiz kelib mana shunaqa o'tiradi, mayli. Почка kerak bo'lsa, ukangiz keltirib почка sini beradi. Man degan o'sha ana shunaqa jo'rangiz ham chetga o'tiradi u parcha, esingizdan chiqmasin. O'sha gap, 100 ta qalin jonu jigar deb yurgan jo'rangiz bir bo'lib, bitta aka yoki bitta uka bo'lolmaydi. Shuning uchun akasi borlar akasini qadriga yetsin, ukasi borlar ukasini qadriga yetsin. Hamma payt esdan chiqmasin, orqangizga ukangiz kelib o'tiradi. Sizni boshqa nimaki bo'lgan vaqtida akangiz, ukangiz kelib mana shunaqa o'tiradi, mayli.